Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz va qadrli birodarlar va opa-singillar. Bugungi videomizda sizlarni va'da qilingan Masih va Mahdi alayhissalomning payg'omi bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Ahmadiyya musulmon jamoatining asoschisi Hazrat Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoni alayhissalom 1882 yılda Allah Ta'ala o zatını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge xadim ve tabi bo'lgan halde va'da qilingan Masih ve İmam Mahdi qilib yuborganligini davo qildilar. O zat men butun dünyanı İslam Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem va Qur'oni Karimga da'vat qilish uchun yuborilganman dedilar. Chunonchi Uzot alayhissalom butun kuchi va katta hikmat bilan butun olamni Muhammad sallallohu alayhi va sallam diniga da'vat etib turdilar va Islomning ikkinchi g'alabasi bo'lmish yangi davr boshlandi. Endi Uzot alayhissalomning bir necha iqtiboslari e'tiboringizga havola etiladi. Najot eshigi. Bu kamtarin zot dunyodagi mavjud dinlar orasida Qur'oni Karim olib kelgan din haq va Alloh taoloning irodasiga muvofiq din ekanligi, shuningdek najot uyiga kirish uchun eshik La ilaha illallohu Muhammadur Rasululloh ekanligi degan payg'omni Alloh taoloning bandalariga yetkazish maqsadidagina yuborilgan. Hujjatul Islom, Ruhoniy Xazoin, 6-tom, 52-53 bet. Haq din. Ey yer yuzida yashovchi barcha odamlar va ey sharq va g'arbda yashovchi barcha insoniy ruhlar, men qat'iylik bilan sizlarni hozir yer yuzidagi yagona haq din, İslom dini va Qur'oni Karim bayon qilgan Xudogina haqiqiy Xudo ekanligiga, shuningdek abadiy ruhoniy hayotga ega bo'lgan hamda buyuklik va poklik taxtida o'tirgan payg'ambar esa Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ekanligiga da'vat etaman. Tiryoqul Qulub, Ruhoniy Xazoin, 15-tom, 141 bet. Qur'onning fazilatlari. Alloh taolo meni bu 14-chi asrning boshida haq din bo'lmish Islom dinini yangilash va qo'llab-quvvatlash uchun yubordi. Toki men fitna fasodga to'lib ketgan ushbu zamonda Qur'oni Karimning fazilatlari va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ulug'vorliklarini ko'rsatib, islomga hujum qilayotgan barcha dushmanlarga menga ato etilgan nurlar, barakalar, mo'jiza karomatlar va rabboniy ilmlar yordamida javob beray. Barokatud duo, Ruhoniy Xazoin, 6-tom, 34 bet. Din g'alabasi. U Alloh taolo qat'iy isbot dalillar va hujjatlar bilan islomni barcha millatlar va dinlardan g'olib qilib ko'rsatish uchun meni yubordi. Alloh taolo shu muborak zamonda o'zining ulug'vorligining zohir bo'lishini xohladi. Endi uni to'xtata oladigan hech kim yo'q. Malfuzot 1-tom, 432 bet. Haq ta'limotning tarqatilishi. Alloh taolo mana shu kamtar bandasini mana shu zamonda yaratib, unga yuzlab samoviy va g'ayb mo'jiza karomatlar hamda ilm va ma'rifatlar ato etib, yuzlab aqliy dalillardan xabardor qilib, Qur'onning haqqoniy ta'limotini har bir millat
va har bir diyorda tarqatish va ommalashtirishni hamda o'z hujjatini ularga komil qilishni xohlagan. Barohini Ahmadiyya, Chahor Hisas, Ruhoniy Xazoin, 1-jild, 596-betdagi xoshiya dar xoshiya, 3-raqam. Xushxabar! Tirik Xudo bilan yo'liqtira oladigan dingina tirik dindir. Bizga bevosita vahiy ilhom yubora oladigan va hech bo'lmaganda bizga vahiy ilhom qilguvchini bevosita ko'rsata oladigan Xudogina tirik Xudodir. Bas men butun dunyoga bu tirik Xudo Islomning Xudosi ekanligi haqida xushxabar beraman. Majmua Ishtihorot 2-jild 311-bet. Musoning Tur tog'i. Men Islomdan boshqa barcha dinlar o'lik, ularning xudolari o'lik va u barcha pirlarning o'zlari o'lik ekanini ko'rmoqdaman. Islomni qabul qilmasdan turib, Alloh taolo bilan jonli munosabatda bo'lish hech mumkin emas. Hech mumkin emas. Ey nodonlar, sizlar o'liklarga sig'inishdan qanday lazzat olasiz? Murdani yeyishda qanday zavq bor? Kelinglar, tirik Xudo qayerda va qaysi qavm bilan ekanini aytib beray. U Islom bilan birgadir. Islom bu hozir Alloh taolo gapirayotgan Musoning Tur tog'idir. Ilgari payg'ambarlar bilan gaplashgan, so'ng sukutga cho'mgan Xudo bugun bir musulmonning qalbida gapirmoqda. Anjomi Otham ilovasi. Ruhoniy Xazoin 11-jild 345-346-betlar. Nur buloqlari. Men Islomni yagona haq din deb bilaman va boshqa dinlarni botil va butunlay yolg'on deb hisoblayman. Men Islomga iymon keltirganligim sababidan ichimda nur buloqlari oqib kelayotganini ko'raman. Faqat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatim tufayli men Alloh taolo bilan suhbatlashish va duolar ijobat bo'lishining shunday oliy martabasiga erishdimki, haq payg'ambarning izdoshidan boshqa hech kim unga erisha olmaydi va menga dunyoda faqat islomgina haqiqat ekanligi ko'rsatildi va tushuntirildi. Menga shularning barchasi Hazrat Xotamul Anbiyo sallallohu alayhi va sallamga ergashish barokasi natijasidagina senga berildi deb oshkor qilindi. Oyna kamoloti Islom, Ruhoniy Xazoin 5-jild 275-276-betlar. To'g'ri yo'l. To'g'ri yo'l faqat Islom dinidir va endi osmon ostida faqat birgina payg'ambar va birgina kitob bor, ya'ni Hazrat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam barcha payg'ambarlarning eng oliysi va eng afzali, barcha rasullarning eng komili va eng mukammali, barcha payg'ambarlarning muhri va insonlarning eng yaxshisidir. U zotga ergashish natijasida Xudo topiladi va zulmat pardalari ko'tariladi. Shuningdek, bu dunyoning o'zida haqiqiy najot alomatlari ko'rinib turadi. Qur'oni Karimda haqiqiy va mukammal ko'rsatmalar hamda ta'sirlar mavjud. Barohini Ahmadiyya, Chahor Hisas, Ruhoniy Xazoin 1-jild 557-betdagi xoshiya dar xoshiya 3-raqam. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning dini.
ہر طرف فکر کو دوڑا کے تھکایا ہم نے کوئی دیدی نے محمد سا نہ پایا ہم نے کوئی مذہب نہیں ایسا کہ نشان دکھلائے یہ ثمر باغ محمد سے ہی کھایا ہم نے ہم نے اسلام کو خود تجربہ کر کے دیکھا نور ہے نور اٹھو دیکھو سنایا ہم نے ترجمه‌سی biz rosa o'y fikrimizni yuritib ko'rdik. Muhammad sallallohu alayhi va sallam diniga o'xshagan dinni hech topmadik. Nishon mo'jizalarni ko'rsata oladigan din yo'q. Bu mevani faqat Muhammad bog'idangina yedik. Islomni o'zimiz tajriba qilib ko'rdik. Faqat nurdir, nur. Uyg'oning, qarang dedik. Oyna kamoloti Islom Ruhani Hazain 5. cilt 224. bet. Payg'omning xulosasi. La ilaha illallohu Muhammadur Rasululloh dinimizning xulosasi va mag'zidir. Ushbu dunyo hayotida e'tiqodimiz quyidagichadir va Alloh taolo marhamati va himoyasi ila o'sha e'tiqod bilan bu o'tkinchi dunyodan o'tib ketamiz. Hazrat Sayyidno va Mavlono Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam xotamun nabiyin va xayrul mursalin dirki din u zot qo'lida mukammallashib qoldi. Shuningdek Qur'oni Karimning samoviy kitoblarning eng oxirgisi ekanligiga qat'iy ishonamiz. Izolai Avhom Ruhoniy Xazoin 3-chi jild 169-170 betlar. Aziz birodarlar va opa singillar, bu iqtiboslardan ko'rinib turibdiki, Ahmadiyat birorta yangi din va mazhab emas. Bu islom g'alabasi uchungina boshlangan harakat bo'lib, bashoratlarga ko'ra joriy etilgan va hozirgacha islomga buyuk shonli xizmatlar ko'rsatib kelgan va islom butun dunyoda g'alaba qilguniga qadar bu xizmatlar silsilasi davom etib turaveradi. Va oxiru davana Anil hamdulillahi rabbil alamin.